Shu kunlarda viloyatimizning barcha hududlarida g'alla o'rim yig'im ishlari olib borilyapti. Xalqimizning rizq-ro'zi bo'lgan donni nes nobud qilmasdan yig'ishtirib olishda Kattaqo'rg'onlik fermerlar ham jonbozlik ko'rsatyapti. Muxbirimizning Kattaqo'rg'on tumanidan tayyorlab kelgan lavhasi shu haqda. Prezidentimizning joriy yilning 11 may kuni o'tkazgan video selektor yig'ilishida g'alla savdosini erkinlashtirish yuzasidan bergan topshiriqlari hamda 2022 yil 28 maydagi g'allani yetishtirish va sotishda bozor tamoyilini joriy etishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori fermerlarimiz tomonidan juda katta xursandchilik bilan kutib olindi. Ushbu qaror ijrosi bilan fermer o'z yetishtirgan mahsulotini birja orqali sotish imkoniyatiga ega bo'ldi. Tarixiy gap bo'ldi. Fermerlarning bir umrli orzusi edi bu. 3000 so'mdan boyagi birinchi etap olinyapti, qolgan etaplarning hammasi birja bahosida. U degani bozordan ham yuqori bo'ladi. Daromad mana fermerlarning misolida olsa 3000 bo'ladigan bo'lsa, ertaga u tonnasi 5000 ga qarab chiqsa, o'rtadagi farqini ham yana qo'shimcha qilib to'larni berish. Bu fermerda keyingi qiladigan mehnatiga kuchiga kuch, g'ayratiga g'ayrat qo'shadi. 70-80 sentr uchun harakat qiladigan bo'lsa, endi buni yuqori ko'rsatishlarga olib chiqib 100-120 lar ustida ishlaydigan bo'ladi. O'sha yerni boyitishga, unumdorligini oshirishga bor haligi kuch quvvatini hammasini bag'ishlaydi. Bunday katta imkoniyat bo'lmagan. Muhtaram prezidentimiz olib borayotgan islohotlarga yelkadosh, ko'makdosh, o'zlarini qo'llaridan keladigan har qanday bunday dehqonchilik qiladigan bo'lsa 24 soat uxlamasdan mehnat qilishga tayyor. Hosildorligimizni oshirib, yerdan to'g'ri foydalanib, fermer qancha hosildorlikni yuqori olsa daromad bo'ladi. Endilikda fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi qoshidagi buxgalteriya markazlari fermer xo'jaliklari tomonidan yetishtirilgan g'alla mahsulotini birjaga qo'ygan holda erkin naqta sotib, pulini fermerning hisob raqamiga tushirib berish xizmatini amalga oshiradi. Bu borada Kattaqo'rg'on tumanidagi fermerlar kengashi qoshida tashkil qilingan buxgalteriya markazida faoliyat ko'rsatuvchi 4 nafar iqtisodchi brokerlik uchun o'qitilib, ularga sertifikatlar berilib, amaliy ishga kirishildi. Muhtaram prezidentimizda video selektorga berilgan topshiriqlariga asosan o'zimizda elektron savdo maydonchamizni ochdik. O'sha fermerlar kengashi qoshida bu savdo maydonchasiga o'zimizda eng yaxshi 4 ta buxgalterlardan tanlab olib, brokerlarni saladik, ularni o'qitdik, malakalarini oshirdik va ularga o'sha sertifikatlarni olib berib, hozirgi kunda Kattaqo'rg'on tumanida 223 ta paxta g'alla fermer xo'jaligi mavjud bo'layotgan bo'lsa, 223 ta fermerni o'sha davlat xarididan tashqari qoladigan g'allalarini o'zi elektron maydonchamizda birjaga chiqarish jarayonlari amalga oshirilyapti. 223 ta fermerimiz bilan har biri bilan shartnomalar tuzilgan. Tumandagi Ro'zimurod Mavlonov fermer xo'jaligi joriy yilda 58 gektar maydonda g'allaning Alekseyevich navini ekib, obi-tobida ishlab berdi. Hosildorlik esa kutilganidek 70-75 sentnerni tashkil qilyapti. Fermer prezidentimiz yaratib bergan imkoniyat natijasida g'allani 1 milliard so'mdan ortiq mablag'ga sotishni reja qilgan. Biz hozir mana bu g'alladan 1 milliard so'm daromad qilmoqchi biz. Bulturlari hech bunaqa hayolimizga kelmagan daromad olish. 50 gektar yerga g'alla ekuvdik, mana gektarga 70 sentrdan olyapmiz. 251 tonna topshirdik hozirgacha. Hali g'allamiz yana o'rilmagan 20 gektar yerimiz turibdi. Birja orqali sotish reja qilganmiz. G'alla o'rim yig'im ishlarining borishi bilan tanishish hamda ularga o'zlarining zarur tavsiyalarini berish maqsadida fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari respublika kengashi raisining o'rinbosari va boshqa mutasaddilar fermerlar hamda mexanizatorlar bilan uchrashdi. Ahamiyatlisi, Kattaqo'rg'on tumanida g'alladan bo'shagan yer maydonlari somondan tozalanib, ikkinchi ekin uchun tayyorlanmoqda.